Bugundan boshlab siz 6 marta yog' almashtirasiz. Xohlagan turdagi yog'ingizni xohlagan mashinaga 6 marta almashtirasiz. 7-chisini biz mutlaqo bepulga sizga almashtirib beramiz. Bu shopir akalarimiz uchun ham juda ham manfaatli bo'ladi. Bir kunda 200 kilometr yuradigan shopir akalarimiz bir oyda 6000 kilometr yursa, bu degani har oy yog' almashtirishadi. Albatta 6 ta almashtirganlaridan keyin biz 7-yog'larini mutlaqo bepulga almashtirib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting, like bosing va do'stlarga jo'natib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Manzilimiz Bos magazin, Ko'zavod ostanovkasi, shuni ro'parasida Mannol yog' almashtirish ustaxonasi, Abduvohid akaning ustaxonalari. Bemalol kelib murojaat qila olasizlar. Ishlaringni tez va sifatli qilib bitirib beramiz. Bizda barcha turdagi yog' mahsulotlarimiz original, garantiya beramiz. Kela olasizlar. Bugundan boshlab siz 6 marta yog' almashtirasiz. Xohlagan turdagi yog'ingizni xohlagan mashinaga 6 marta almashtirasiz. 7-chisini biz mutlaqo bepulga sizga almashtirib beramiz. Bu shopir akalarimiz uchun ham juda ham manfaatli bo'ladi. Bir kunda 200 kilometr yuradigan shopir akalarimiz bir oyda 6000 kilometr yursa, bu degani har oy yog' almashtirishadi. Albatta 6 ta almashtirganlaridan keyin biz 7-yog'larini mutlaqo bepulga almashtirib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting, like bosing va do'stlarga jo'natib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Manzilimiz Bos magazin, Ko'zavod ostanovkasi, shuni ro'parasida Mannol yog' almashtirish ustaxonasi, Abduvohid akaning ustaxonalari. Bemalol kelib murojaat qila olasizlar. Ishlaringni tez va sifatli qilib bitirib beramiz. Bizda barcha turdagi yog' mahsulotlarimiz original, garantiya beramiz. Kela olasizlar.